Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Andijon mashina bozoridan bu qismga damazlardan oldik, xudo xolisa. Chiroyli qilib, yili yangilarini ham oldik do'stlar. Xo'p, bu yog'i yili yangilaridan tortib 2009-2007 larigacha oldik. Xo'p, qo'ldan kelgancha like bossamiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. Andijon mashina bozoridan bo'ldi, xudo xolisa hammasidan bor. Variant, bank, barter hammasidan oldik, xudo xolisa. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kommentariyaga o'z fikringizni qo'yasizlar. 300 mingga oz qolyapmiz, xudo xolisa. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Andijon mashina bozoridamiz, xudo xolisa Damazlar qatoridan chiroyli qilib sizlar uchun Damazlardan bir qism qilib taqdim etamiz, xudo xolisa. Qo'limizdan kelgancha mashinalarimiz mana chiroyli bo'lib turibdi. Buni yili necha ekan, hoj aka? 23. Mashina tayyorda endi, hamma jihozlari qilib qo'yilganmi? Teraska toza. Ochib ko'ryapmiz. Xo'p, mashinani holati, o'nish diska balonlari, bu yoqda mana tonirovkalari qilib qo'yilgan. Mashinamizning holati mana do'stlar. Polik, nilolimlari qilib qo'yilgan, chexol, bar, stoka, patolog, hamma jihozlari qilib qo'yilibdi. 19200 km yuribdi mashina. Xo'p. Kiraske toza deyishyapti mana. Salon holatlarimiz, stoka, patologlari, hamma jihozlari qilib qo'yilgan, mashinaning holati. Xo'p, orqa holatlariga keladigan bo'lsak, salonlarimiz orqalari mana puli chiroyli qilib qo'yilibdi. Bu narx qancha? 8300 kam bor, deyapti. 19000 ga 23. 23. Hamma yo'qi bor. 8300 kamini qilib beramiz. Variant yo'llaricha aka bunga. 4500 bo'lib qolsa, 3 turoqga bera olamiz. 3 turoqga 4000 5000 puli borga chiqaradi aka. Qayerga, shu Andijon viloyatiga? Ha, Andijon viloyati. Andijon viloyatiga qilib beriladi. Naqdga qanchaga bermayapmiz buni, agar sir bo'lmasa qo'shilsa aloqa qilamiz. Endi hozir bir uyingi bozor 76,5 mashina bo'lish foydalangan so'radi. Foydalangan so'rashdi 76,5 ga. Telefon nomerchi bunga? 90lik. 210 52 52. 52 22. Ha, 52 22. Adashmaysizlar, oxiri. Xo'p, Murushak Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60 %gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Uzomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. 23 bu ham 9000 yurgan, hamma yog'i qilib qo'yilgan. Metan, petan, hamma yog'i bor, o'nish diska balon, qalpoqlarigacha qo'yilgan, tonirovka. Xo'p, toza, toza ekan, 9000 yuribdi. Aka, endi bularga agar nobodo naqd pulga kelishib qolsa generalni qilib bera olamizmi? Bunga qilib bera olamiz, buni o'tkazib oladi aka. Buni o'tkazib oladi, bunga qilib berila oladi, ha? Bo'ldi. Salonni ko'ringlar, mana chiroyli qilib tayyor qilib qo'yishgan mashinaga 1 so'm sarflamaysizlar. Dagovordan keyin, xudo xolisa. Hamma yo'q qilib qo'yilibdi. Toki mana qalpoqlaringiz yangi bo'lib qo'yilibdi. Xo'p, salon mana do'stlar. Aka, buni o'zi tayyorlaysizmi yoki shunday olinadimi bular? O'zimiz tayyorlaymiz. Salondan olib chiqqandan keyin misol necha pul ketadi mana salonni ichiga? Boring, balon, malon hamma yo'g'i bilan, tonirovka yu, salon polni. 600 teparoq, 700dan 600-700 o'rtasiga ketadi. Gazdan tashqarimi? Gazlari bilan. Gazlari bilan. 600-700 dollar ketib qoladi. Qarayni güzel qilib qo'yibdi. Buni narx qancha? 8.5 kelishtiramiz. Buni ham aslida 4-5 ming puli bor, chiqarsin. Bir 3 oy, 4 oygacha qilib beraveramiz, ha? 6 oygacha qilib beraveramiz. 6 oygacha qilib berilar ekan. Xo'p, agar naqd pulga kelishib bo'lsak, generalni ham qilib beraveramiz deyapti, aloqaga chiqarasizlar. Buni qanchaga bermadik aka? Yo, birinchi bozormi bu ham? Qilmadi hali, to'g'risi. Hali baho qilishmadi. Nomer telefon?
8000 ga o'tib beray deyapti-ku. 8000 ga o'tib beray deyapti hozirda. Sizni qoplamaydi. Nomeringiz bunga 90 lik. 210 52 22 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bundan ham bormi aka? Dardmon bilmi? Xo'p, bu nima jihozlar qilingan endi bunga? 24 mi 23 mi? 24. Xo'p, salondan chiqqan bozorda turibdi mana do'stlar. Qancha deyapsiz buni aka? Buni aka 300 km yurib. 8000 kami bor deyapsiz. 8000 kami bor. 300 km yuribdi. Xo'p, kelishtiramiz. Baho qilishmayaptimi bunga aka? Yo'q. Hali baho qilishmadi. Variantgacha aka? Kelishmasa 4000 5000 puli borligi qancha muddat? 6 oygacha akalar. Xo'p, 4000 5000 puli borga kelishamiz. Agar misol 5000 6000 pulingiz bo'lsa, qolganini kelishadigan bo'lsa, arenda hisobida uzib ketalar, ha? Xudo xolisa. Telefon nomerchi? 90lik 210 52 22 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Mana Dartmon Blue 24 300 km yuribdi. Variantga ham 5000 6000 puli borga aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p do'stlar, Damazlar qatoridamiz, davom etamiz. Buni yili necha? 19-yil yil mana do'stlar. Xo'p, balonlarga keladigan bo'lsak, Zavodskoy diska balon. Kraskasi bormi buni? Aka, kraskalari bormi buni? Tozami? Kraskalar toza. Xo'p, chexol mana do'stlar. Hamma jihozlari qilib bo'lgan 187 ming yurgan mashina. Xo'p, barlari, stoka, patolog mana holatlari ko'rishlar mumkin. Xo'p, zashtniklari, balonlar yangi. Ha, uyalmaydi. Oladi minada? Oladi minada. Hayda, dika to'g'ri. Gap yo'q. Toza kraska, o'ynalar tandirovka. Xo'p, orqa mana chaklarni ko'rib ko'rasiz. Pollar yaxshi, mus, hadavolari yaxshi maki? Yo'q, chamchilik yo'q-a, xudo xolisa, yurishtirishlarida. Necha pul buning narxi? Ha? Narxi necha pul? 6.5 kami bor. 6.5 kamini qilib beramiz. A, variant yo'llarigachi? 2.5 bo'lsa, Hamkor bankdan chiqaradi. Bank, ha? 2.5 ming puli borga? Xo'p, Hamkordan chiqaramiz. Mana bo'lmasa. Xo'p, aka, nomer qaysini qo'yib beraylik? 99 lik. 522. 0029. 0029 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Ana, keyin jirillayapti. Mana, aka? Mashimidi? Ha, 21. 21-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska tozami bunda? Toza, ishcha o'tdi, rishtovkasi. Qayerda oldi kapalaymi? Tomda burchagida. Mana shu yerda. Yetcha rektop. Rektopga bor. Kraska toza. Kraskalari toza, metani bor. Xo'p. Gazga, benzinga yuradi. Chaklarni mana ko'rib ko'rasizlar. Xo'p, germetikalari joyida. Chexol pixollari qilib o'rgan. Orqa o'nalar tonirovka, 13 diska balon qalpoqlari bilan. Oldidan ko'rinishlar mashinamizning holati. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, 105 ming yuribdi mashina. Necha pul deyapsiz buning narxini? 7200 kami bor. 7200 kelishtiramiz. Variantchi? Bank qilib beraman. Bank orqali. Necha pul bilan chiqadi? 2.5 ming bilan chiqaradi. Eng pasi 2.5 bilan chiqaradi. Hamkor bank. Hamkordan, ha? Eng arzon bank. Bo'laradi. Endi naqdga baho qilishdimi shu bozor agar sir bo'lmasa? Qanchaga bermadingiz? 69 ga bermadim. 69 ga berilmayapti hozirda. Telefon nomeringizchi? 99 lik 522 0029. Naqd pulga kelishib bo'lsa, generalni navbada qilib beraveramiz. Qilib beraveradi. 2.5 ming puli borga bank orqali kelishamiz ekan do'stlar, aloqaga chiqa olasizlar.
damaz ishqibozlariga, xo'p, navbatdagi damazimiz mana ko'rishlar mumkin. Buni yili nechchi? Buni yili 2020. 21 yil ishlab chiqarilgan kraskalarchi. Top-toza. Toza kraska. Xo'p, mashinaning holati do'stlar. Qancha yuribdi bu aka? 92. Xo'p, 90 99000 mi? Stoki, patolog holatlarimiz chexol, dilolim qilib bo'lgan zashniklari. Xo'p, balonlar yangi, magnitofon mana oldi, holatlari ko'rishingiz mumkin. 990 ni yurgan mashina. Xo'p, orqa oynalar tonirovka. Xo'p, mashinaning holati mana salon holatlarimiz. Metanlari bor. Orqa germetikalari joyida. Pollarida. Buning narxi qancha? Buning narxi yaqinroq qilib 7300 kami bor, deyapti. 7300 yaqinroq qilib aytilyapti. 6800 savdo qilishyapti. 6800ga bermadingiz. Bermayapmiz. A, bank orqali ham kelishamiz. Kelishamiz. Qancha puli bor? Odamlar bo'lsa, 3000 bo'lsa bankni bera olamiz. Qilib bera olamiz. A, telefon nomerchi bunisiga. 93lik 445 6631 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Keyingisi ham bor-a? Ha, keyingisi ham. Necha yili buni aka? Buni yili 2021 bu ham. 21 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, damaz ishqibozlariga mana navbatdagi damazimiz. Do'stlar, mashinaning holati mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, 13 diska balon qalpoqlarigacha, orqa o'rnalar tonirovka, poli chexollar qilib bo'lgan, metan bor. 13 balonlar qo'yilgan. Aha. Xo'p, stokka patolog chexol dilolim qilib bo'lgan. 92 ming yurgan mashina. 7.5 kami bor. Xo'p, balonlar holati. Bunun narxi qancha aka? Bunun narxi 7.5 ming kami bor. 7.5 kelishtiramiz. Bunga variant bank bo'ladi. Kelishamiz. Puli yetmay qolsa, xo'p, kelisha olamiz, bank ham qilib bera olamiz. Bank ham qilib bera olamiz. Mo 22 mingiz ham bor. Bu ham bor-a? Ha, bunisi ham bor. 22-yil kraskasi? Kraskasi top-toza, 52 ming yurgan. 52 ming yurgan. Xo'p. Balonlar yaxshi holatda, orqa o'rnalar tonirovka. Mashinaning holati. Nomiga o'tkazish bo'ladimi bularni? Ha, xonasi nomiga o'tkazish bo'ladi. Narigilar, geng nima hujjatlar bo'laradi? Berilaveradi. Xo'p, salon. Hamma jihozlar qilib bo'lgan. Bunda yurgani 52 ming yuribdi mashina. Polik, nilolim chexol. Katalog mana holatlari, mashinaning holatlari. O. 22. Kraskasi top-toza. Metanlari bor. Buni narxi qancha? 7.5 ming kami bor. 7.5 tushib beramiz. 1.5 ming 1600 puli bormiga kapitaldan ham bank yo'laveradi. Bank orqali kelishamiz. 3 ming dollar puli borga hamkor bankdan ham qila olaman. Hamkordan ham qila olaman. Yetmay qolganini nasiya variant ham qilib bera olaman. Qilib beriladi, ber xijolat. Bundan tashqari ham yana 5-6 ta damasimiz bor. Xo'p. 1000 dollar, 1200 dollar bilan chiqadigan damaslarimiz ham bor. Bir ikkita detalida kraskasi bor. Yili necha ularda? 19. 19, 20 bor. 17 bor. 17 bor. Aloqaga chiqisha oladi mashina nomerlariga. Nomerlariga Kechpat, 93lik 445 6631 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Yurish urushlar zo'r, xudo xolasa tayyor. 1 so'm puli kerak emas, ustasiga olib borib ko'rsatib, yaxshi pul beradi. Gap bu aka, bozoringizni bersin. Sog' bo'ling ishlar. Do'stlar, aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p. 2010-yilda ishlab chiqarilgan do'stlar. Xo'p, maloshli rangdagi damazimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mashinaning holati do'stlar. Kraskasi bormi aka buni? Qayerlarda necha foiz deymiz? 30-40%. Mashinaning oldi orqa kaltagi yo'qmi? Kalta yo'q. Bunaqa strashni kaltagi yo'q. Strashni kaltagi yo'q. 385 ming tablosi. Xo'p, hamma jihozlar qilib bo'lgan. Motorlar qilib bo'lgan, korobka zo'r. Mustozmoz doshi bor ekan. Gap yo'q. Mashina kiraga tayyor ekan. Agar nobodo kira qiladigan bo'lsa,
Tayyor deyishyapti. Orqa o'rinlar tonirovka. Hop, qani. Xo, mana do'stlar, salon. Orqa mana chaklari. Nechi pul aka buning narxi? 4800 kami bor. Variant yo'llari-chi? Variantga naqd. Naqdga baho qilishmadimi shu bozor? Baho qildim. Qanchaga bermadingiz? 4000. 4000 naqdga bermayapsiz hozirda. Generalni bera olamizmi agar so'rab qolsa? Berila oladi. O'zining nomizda. Telefon nomeringiz-chi? 93lik 299 0409 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Shu yerda mashinasi? Ha. Yili 8 a 15 foiz kraskasi bor. 4.5 dan o'tib berilar ekan do'stlar. Xo'p, maloshni rangda. Mosi motori yaxshimi? Mos motori yaxshi deyapti. 639 ming tablo. Xo'p, magnitofon, linoleum, chikol, stoka, patolog holatlari ko'rishlar mumkin. Mana do'stlar. Mashinaning holati. Abeling, nimaga? Xo'p, pollari mana ko'rishingiz mumkin. Chaklari zashtinglar qilib qo'yilgan. Xo'p, salon mana holatlari. Nechi pul aka buning narxi? 1.5 ga o'tib beraman. Variant bormi? 1.5-2000 pul yo'q. 5-6 oyga variant qilib beraman. 5-6 oyga 4.5 baho aytilyapti. 1.5-2000 puli bor, 5-6 oyga kelishamiz. Aloqaga chiqishaversin. Uy baho qilishganicha bugungi bozor. Agar so'rab ketishyapti. So'rab ketishyapti. Telefon nomeringiz? 99 818 5211 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Bozoringiz bersan aka. Sog' bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbatdagi damazimiz 2009-yil ishlab chiqarilgan. Balonlari mana holati ko'rishingiz mumkin. 12mi va 13mi? 12 yumshoq. Salom, Musa hadavolari-chi aka, yaxshimi? Turun skorsda bor. Motor qilib qo'yilgan, 695 ming yurgan, 0 dan motor qilib qo'yilibdi. Kraskalari? Kraskasi 40% yengil, udar kaltagi yo'q, teshirib olinar ekan do'stlar. Orqa o'rnini tonirovka, orqadan ko'rinishlari, mashinaning holati. Mana do'stlar. Nechi pul narxi? 4000. O'tib beriladi. Qanchaga bermadik buni aka? Naqdga. 3.5 ming yashadi, olib sotarlar so'radi. Olib sotarlarga 3.5 ga berilmayapti hozirda. Variant bormi? 2 oyga qilib beraman. Biror ming yetmagan joyiga qilib beriladi. O'zining nomizda. Telefon nomeringiz-chi? 99lik 97 0746 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Nechi yil buni? 2010-yil. Xo'p, 13 diska balon, rangi maloshni, kraskasichi? Qayerda nechi foiz deymiz? 20-30 foiz kraskalari bor. Mashina butunmi oldi orqalari? Sulagi butun. Mos, hadavoy, karobka. Motorlari zo'ri? Motor rasvoti yo'q. Rasvoti yo'q, 798 ming tablo. Musti dovsi yo'q. Xo'p. Orqa o'rnalar tonirovka. Q
Qancha deyapsiz aka buning narxini? 4000 deyapsiz. 4000 kami bor. Kami bor. Variant qilib beramizmi? Yo'q. Naqdmi? Qanchaga bermayapsiz buni naqdga? Bozor tinchi endi keldi. Endi birinchi bozori. Kelishtirib beramiz uni xolasi. Kelishtirib beramiz. Pulini yengga qo'yib, dehqon. Dehqonchilik. A telefon nomeringiz? 97-lik. 982. 77-33. 77-33 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar do'stlar. Bozoringiz bersin aka.